Yevrotamirdan chiqqan ikki xonali kvartirani sotib olib qo'ydik. Do'stlar, buyum bozorga qarab turgan domlarimiz, kadastr 100% tayyor. Парковка lardan muammo yo'q. Liftda chiqamiz 8-etajda. В общем, lokatsiyamiz bomba. Sholkamotалni eldinde. Bu tomonimiz Urdu institut, buyoqimiz buyum bozor aytdik. Bu yoqda дальше Olimpiya stadioni ko'rinib ham turibdi. Fayazov ko'cha. Kuzatishda davom etinglar, qani ketdik, ichkari qismini tanishib chiqamiz. Eng yurtdoshlar, 8 qavatimiz ham yetib keldik. Kvartiramiz bilan tanishamiz, kuzatishda davom etinglar, layklarni bosib beringlar. Утепленный eshiklar qo'yilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Главный eshiklarimiz qalin eshiklardan qo'yilgan ekan do'stlar. 100% tayyor holatda. Kelasizlar, to'g'ri yashab ketaverasizlar. Gilamlarimiz ham ipak gilamlar. Ajoyib banda спальня, zal, кухня miz, yana bu yerda раковина miz, санузел imiz. Так, кухня dan boshlaymiz kirganda o'ng tomonda кухня miz, eshiklarimiz ajoyib крашеный sifatli eshiklar qo'yilgan. Bismillah. Кухня da gelin uchun maksimal sharoiti bor. Do'stlar, gaz plitasi, вытяжка si, холодильник i, kir mashina avtomat turibdi zo'ridan. Так, bu yerda чайник ingiz ham bor, ola bilmaysizlar. Пылесос ham bor, микроволновый pech, bu yerda yana pechkamiz ham bor. Bu pechka bu pishirsangizlar, kir soladigan ham bor yurtdoshlar. Fartuklari urilgan eng sifatli, качественный materialdan ishlangan bo'ladi. Bu yerda yana hozirgi brend trendda desak bo'ladi bu narsani, bu high-tech освещения larimiz alohida tema, devorlarga chiroyli tashlab turibdi, yana ko'rishingiz mumkin. Кухня dan buni burib, to'g'irlab qo'yaverasiz, qaysi xonasida освещение kerak bo'lsa. LED lampochkalar tashalgan davraklaridan ramka uslubi, high-tech uslubidan foydalangan do'stlar. Кухня miz keng, bu yerda уголок mebel qo'yib o'tirib ovqatlanadigan qilsa ham bo'ladi. Дальше kuzatamiz fon, ya'ni свет краска ni zo'r свет idan foydalanilgan. Bu yerda zalimiz yurtdoshlar. Zal квадратный tushgan, kattaligina gap yo'q, ko'rishingiz mumkin. Потолок lar ham, devorlar ham e'tibor beringlar. Полностью hamma yer laminat qilingan bo'ladi yurtdoshlar. Bu yerda zalimizga kiradigan bo'lsak, gilamlar to'shalgan, pardalar osilgan. Remont ku вообще laykini so'rab turgan narsa. Отдельный konditsioner точка lar ham tashalgan, ya'ni rozetkalar. Отдельный tortiladi u bilasizlar. Телевизорный zonamiz bu yerda. Katta Smart TV televizorimiz, подставка lar bu yerda sizlar chiroyli kombinatsiyalar ham ko'p qo'yibdilar. Lyustrani ham osib qo'yibdilar do'stlar, zo'ridan, ajoyibından. Endi дальше kuzatamiz bu yoqni. Раковина ni aytib o'tdik, avtomatlarimiz shu yerda ekan. Yevro sxemada. Санузел. Санузел da yana qimmatbaho sifatli kafellardan urilgan ram bu мраморный sidan полотенцесушитель imiz bu yerda. Так, unitazimiz, Aristonimiz, вытяжка ishlab turibdi do'stlar. Bu yerdan разный kombinatsiya qilingan свет lardan и bu yerda смеситель imiz ham ajoyibından ekan, temperaturani o'lchab turadi. Oyoq osti теплый pol tashalgan bo'ladi. Zo'r. Спальня ga kiramiz. Спальня ga kiradigan bo'lsak, do'stlar, спальня da mana потолок lardan e'tibor beringlar. Шикарный, яркий свет dan foydalanilgan. Bilasizlar, odam uyida nechik ranglar bo'lsa, uni kunduzgi ishindagi umuman xarakterini, fe'lini, настроения sini ta'sir etadi. Shuning uchun спальня shuning klassika varianti aytilingan. Matraslar ham qalinidan do'stlar, yana girasizlar, mana dizdan ham baland turibdi. Zo'r. Bu yerda tortma тумбочка lari, bu yerda shkafi, lyustrasi и по кругу bu yerda led lampalar aylantirilgan, figura berib gipsokardondan и дальше high-tech освещения larimiz. Bu yerda так, balkon chiqish xuddi bu yerga gazon заказ etibdi ekan, kelmagan ekan. Uni qilib beradilar, xudo xohlasa inshaalloh. Так, дом ni 50 tomoniga ko'rsatib o'tganmiz. Shaharda eng zo'r yerlaridan birimiz. Shaharda eng zo'r yerlaridan birindamiz desak, mubolag'a bo'lmaydi. Yurtdoshlar, bilasizlar, ben Fayazov, дальше Urdu institutidan ana Urdu ko'rinib turibdi bu yerda. Mana shu ana Urduni главный narsa bo'ladi. Hamma yeri yaqin, шаговой доступность bor. Endi любой yerda desak ham, chunki transportlar ko'p bu yerda. Gaz, suv, свет dan muammo yo'q yurtdoshlar. Layklaringizni kutib qolamiz. Alloh taolo bizani sababchi qilsin. Shunday xonadonlarni orzu havasda o'tirganlar, musofirdagi yurtdoshlar, hammangiz duolaringizda so'ranglar. Alloh taolo ijobat qilsin. Ilohim, ajoyib joylarda yashash nasib etsin. Sababchi bo'ladi. Narxina keladigan bo'lsak, yine ekranda yozdik. Ko'rdingizlar, danishib murojaat qilinglar. Kvadrat metrini ham yozdik, yurtdoshlar. Aman bo'ling, keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr. Layklarni bosib o'tirganlar, bizani qo'llab-quvvatlab o'tirganlar, hammangizni Alloh taolo chiroyli imoratlarga yetirsin. Salomat bo'ling.